Men juda ham xunukman. Nima? Bunday dema. Bunday dema. Aslo bunday dema. Sen judayam chiroylisan. Sen og'zingni yop va xonangga bor. Sen har doim o'zingga qaraganingda shunday degin: "Men juda ham chiroyliman." Sen judayam chiroylisan, eshityapsanmi? Senda juda chiroyli chuqurchalar bor. Sen juda ham yoqimtoysan. Sen shuning uchun yig'layapsanmi? Sen umuman xunuk emassan. Sen judayam chiroylisan. Sening tanang chiroyli shokoladga o'xshaydi. Shunchaki sen juda go'zalsan. O'sha ahmoqlar gapirganda doim mening gapimni esla. Qancha odamda ikkita chuqurchalar bor? Hech kimda. Senda ikkita bor. Menga kulgingni ko'rsat. Menga o'sha ikkita chuqurchangni ko'rsat. Qizim, menda ikkita chuqurchalar yo'q. Yo'q, sen yig'lama. Sen judayam chiroyli qizsan.